Hozir u kuni bitta usta, man o'zi bilardimu, endi bu darajadaligini bilmasdim. Bitta joyda ishlayotgan ekan, endi og'irroq ish. "Siz hunar olmaganmisiz?" desam, "Ya, hunarim bor, ustaman", dedi. Uy ustasi, bunaqa devorni, uy qurar ekan xullas. Zo'r-ku, shunday hunaringiz turib, to'g'risidan bu ish bo'lmaydi erkak kishiga. Qilmang buni desam, "Qoraga, ustachilikni bezillab tashladim", deyapti. "Bezillaganimdan tashladim bu ishni", deyapti. Keyin usta bo'lganim uchun o'zim bilaman, ustachilik yengil kasb emas. Man o'zim devor, beton, tom, потолок, eshik, rom qilgan bolaman man. Yaxshi bilaman ustachilik qiyinligini. "Ha, qiyin bo'ldimi?" desam, "Yo'q", deyapti. "Ishlagan joylarimizdan haqlarimizni ololmayapmiz", deyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Hozir o'sha yerda kuniga necha pul topasiz? 100 ming, 120 ming deyapti o'sha ishda. Hisoblasam 3,5-4 million ekan desam, "Ha", deyapti. Bu bilan qiyin desam, "To'g'ri, qoraga, 20 milliondan oshiq hozir haqim turibdi uy egalarida, qurdirib olgan", deydi, "bermayapti", deyapti. Mana shularni zolimlar siz ham tushaveradi, haddidan oshganlar siz ham tushaveradi, xiyonatchilar siz ham tushaveradi. Tarixda yana qayta aytaman, tarix hamki boring, yana man 30 yil orqani aytyapman. 30 yil orqada man usta bo'lganman. Haligi Rasululloh alayhissalom peshana terisi qurimay turib ishlaganni haqqini berib qo'ydigan hadislari bor. O'sha bizni davrda o'shanaqa edi. Undan oldin undan ham zo'r edi. Oxiri mana pul berib yurardi. Eng oxiri ish tugatganimizdan keyin zo'r qilib osh qilardi. Ustozga, ya'ni usta, katta ustaga va qolganlarga to'n chors qilardi. Bunaqa mana biz ish tugashini kutardik, zo'r ziyofat qilardi. Osh yeb hamma yo'q degandan keyin bir tiyin haqqimiz qolmasdi. Bir tiyin. Shuning uchun xayr bo'lgan, barakot bo'lgan, zo'r bo'lgan. Osmondan qorlar zo'r yoqqan. Yomg'irlar zo'r yoqqan. Suv muammo degan narsa bitta gazetada ham yozilmagan. Hozir suv muammo degan narsa internet tarmoq hamma yo'q to'la. Nimaga suv muammo? Suvshunoslardan so'ranglar ishonmasangiz. Yer ostida ham suv ozayib ketgan. Tog'larda ham muz qoram oz. Agar bu ketishimiz bo'lsa, ya'ni xiyonatlar, aldovlar, bir-birini поддержка qilmasliklar, faqat o'zini o'ylab жмот larcha yashashlar tarzimiz o'zgarmaydigan bo'lsa, bu hali ерунда bu. Bu holvasi bu. Xudo bundan battar xorlab yuboradi. Ko'zimizni ochaylik akalar. Uyg'onaylik. Xudodan kelgan narsani eplolmay qolamiz.